assalomu alaykum aziz dindoshlar oltmish ikkinchi darsimizga xush kelibsiz bugungi darsimizda idg'omlar degan mavzumizning ikkinchi qismini o'tamiz kecha esingizda bo'lsa biz oltmish birinchi darsimizda idg'omlar degan mavzumizning birinchi qismini boshlagan edik bir takrorlab o'tamiz masalan oldingi darsimizda juda judayham oson edi masalan d harfida ustida hech qanaqa belgisi yo'q undan keyin t kelyapti tashdid ha bo'ldi asosiy belgi nima edi tashdid edi demak masalan biron bir harfdan so'ng tashdid kelib qolsa bu harf tashlab ketib tashdidli harfni ikkita o'qib ketaverardikda o'zi umumiy xulosa qilsak masalan kitta masalan hech nima yo'q bunda tashdid bor demak ikkita madda shu holatda bir nechta holatlarini ko'rgan bugungi darsimiz ham xuddi shuning uzviy davomi hisoblanadi ya'niki idg'omlar degan mavzumizning ikkinchi qismi ekan masalan quyidagi so'zga e'tibor beradigan bo'lsangiz mana q o'li qul lekin l harfini ustida na bir fatha na bir kassra na bir domma bor l harfini ustida hech nima yo'q demak l harfini ustida hech qanaqa yo'qmi har doim keyingi harfga qarash kerak keyingi harfga qarasangiz r r harfini ustida esa tashdid bor mana shunaqa holatda l harfida ustida hech qanaqa ostida ustida hech qanaqa belgi yo'q bo'lsa hamda ro harfida tashdid bo'lsa reni ikkita qilib o'qiysiz ya'niki l ni shunday tashlab ketasizda re ni ikkita qilib o'qib ketasiz chunki ustida tashdid bor chunki l va r harflari bir biriga yaqinda shuning uchun ikkalasi kelib qolgan paytda reni ustida tashdidi bo'lsa qarang qoidaga e'tibor bering re ni ustida tashdidi le ni ustisida hech nima bo'lmasligi kerak na fatha na kasr na sukun hech nima bo'lmasligi kerak shunda bu fur to'g'ri to'g'rio'ibketyapti qarang fur rozi re ikkita o'qiladi fur rozi deb o'qiladi ko'rdingizmi mana qoida nima ekan lamni ustida hech nima yo'q ham ostidaam ham reni ustida tashdid bor mana qarang bular qarang l rda endi keyingisi bor masalan endi masalan mana l a q qni ustida hech nima yo'q na bir sukun bor na bir fatha bor na bir domma bor hech nima yo'q to'g'rimi hech qanaqa belgisi yo'q dekak undan keyingi harfga qaraysiz undan keyingi harf kaf to'g'rii k harfi kni ustida tashid bor demak q k bir biriga yaqin ko'ryapsizmi shuning uchun qof harfini ham tashlab ketadi arablar kni ikki marta o'qib ketadi shunda lak kum deb qarang osongina lam ro hamda qof k bitta yozib qo'ydim qof harfini ostida ustida hech qanaqa belgi yo'q bo'lsa undan keyin kaf tashdid bilan kelib qolsa kafni ikkita qilib ketamiz lakkum keyin lam harfini ustida ostida hech qanaqa belgi bo'lmasa undan keyin ro tashdid bilan kelib qolsa roni ikki marta o'qib ketamiz shunda furros tushunarli manimcha unchalik qiyin emas man bu yerga bunday belgilar yozib qo'ydim mana lamni osti uchida hech nima yo'q degani ik qilib qo'ydim hamda ro ikki marta o'qiladi degani tashdid bilan bunday qilib qo'yganim shuni siz so'z bilan o'zigi chiroyli qilib yozib qo'ysaniz ham bo'ladi o'ylashim bo'yicha uni yozmasa ham bo'ladi lekin mana ko'rib turibsiz o'zi qoida shunaqada mana esingizda bo'lsa kecha oltmish birinchi darsimizni ham o'tdikku masalan e'tibor beringda mana qarang d harfida undan keyin t kelyapti bu yerda asosiy belgi nima tashdid bo'lyapti bu buyoqda ham asosiy belgi tashdid bu yoqda ham tashid bugungi darsimizna ham asosiy belgi shu masalan tashdid kelyapti bo'ldi buni tashlab ketasiz d to'g'ri deb o'qiysiz mana bu yerda ham qof ustida hech qanaqa belgi yo'qmi ha demak qanaqadir qoida bor bizda qoida bordi esingizda qur'oni karimda hech bir harf harakatlarsiz kelmaydi agar harakatlarsiz kelsa biron bir qoidaga ishora qiladi degan qoidamiz o'sha qoidaga ko'ra qaraysiz qof usi hech yo'q ha demak k k harf kelyapti ha k kelsa usta bo'ldi ikkita k klakum deb o'qib ketaverasiz bu faqat shu harflarda ro va x va k harflar keyingisi masalan qarang mana bu yerda b b ikkalasi bitta qoida bo'ldi bu bitta bo'ldi endi keyingi boshqa qoidaga o'tyapmiz qarang masalan mana bu yerda ball yozilgan to'g'rimi l harfi bali lni ustida na bir bor ta hech nima yo'q keyin l harfidan keyin qarasangiz yana bitta l harfi kelyaptida ikkita l ketma ket nima qilyapti kelib qolyapti shunda arablar bunisiga teginmaydida bu lni ustiga tashis qo'yib qo'yadi bo'ldi to'g'rimi ikkita lku baribir to'g'rimi buni tashlab ketganim bilan bunisiga tashi qo'yib qo'ysam ikkita l nimadir o'zgardimi hech nima o'zgarmadi bu lni tashlab ketamanda bu lrni ikkita qilib ketaman shunda balla qoida nima bo'lyapti qarang qoidasi mana shuni qoidasi ikkita bir xil harf darhaqiqat lamdan keyin lam kelyapti ikkita bir xil harf kelib qolsa xohlasangiz ketma ket yozib qo'ysangiz ham bo'larekan ikkita bir xil harf ketma ket kelib qolsa mana lamdan keyin lam kelyapti ikkinchisiga tashdid qo'yib o'qilar ekan darhaqiqat ikkinchisini ustiga nima qilyapmiz tashdid belgisini qo'yyapmizda lni ikkita qilib o'qib ketyapmiz o'zi oltmish bir oltmish ikkinchi darslar unchalik qiyin emas edi lekin biz shuni o'tib ketishimiz kerakda baribir qur'oni karimni ko'rib qolsak nima qilishimiz kerak bilishimiz kerak asosiy qoidasi nima qur'oni karimni o'qib ketyapsiz qarang qarasangiz ostida ham ustida ham hech qanaqa belgi yo'q fatha yo'q domma yo'q kasra yo'q sukun yo'q o'sa tashdidmi bo'ldi o'sha tashidli harfni ikkita o'qib ketaverasiz madda masalan yoki matto masalan bugungisi mana qanaqa furros masalan yoki lakkum ikkita bir xil harf kelib qolsa endi bu unchalik qiymas emas ekana balla bu yerda cho'ziq bor lekin qarang mana o'zi alifida esizda alif so'zida kelib o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan undan oldin fathalik bo'lsa mad bo'ladi shunda ikki harakat yozishi yozib qo'ydim mana ikki harakat cho'zib oqiladi shuning uchun bu ikkitada mattabiiyda bu balla deb bu o'qiladi bugungi darsimiz shundan iborat edi bugungi darsimiz bir qisqaroq dars bo'ldi endi chunki mavzumiz ham shunaqa qisqaroq edi o'zi bitta dars o'tsak bo'lardi kecha endi qiyinlik bo'lmasin degan maqsadda ikkita darsga bo'lib o'tdim xudo xohlasa keyingi darslarimizdan yana bir yangi bo'lim boshlaymiz idg'omlar degan bo'limimiz ya'niki idg'omlar degan qoidamiz o'z nihoyasiga yetdi masalan mana shu kelib qolsa sizdan so'rasam qanday o'qiymiz desam idg'omlar deb o'tganmiz shu tashdid kelib qolsa o'sha harfni ikkita o'qib ketamiz deb qo'ysangiz bo'ldi bunday chuqur kirib ketib masalan bu idg'om qanaqadir idg'om edi degan qoidalar kerak emas o'zi idg'omlar ikkiga uchga bo'linadida har birini ismi bor mana shuni buni o'zini ismi bor mana bunisini ismi bor masalanda idg'om yana nimadir deb aytiladi men ataylab aytmayapman chunki bu narsalar kerak emas tushunarlia asosiysi shu narsani o'qiy olyapsizmi bo'ldi masalan qanaqadir idg'om nimadir nimadir yana nimadir degan o'zini o'zi qoidalarda u qoidalarni yodlash shart emas asosiysi mohiyatini tushundingizmi shuni o'qiy olyapsizmi bo'ldi idg'omlar deb qo'ydik shuning uchun mavzuni nomini idg'om deb qo'ysak bo'lardi lekin bu o'sha ikkiga uchga bo'linadida bular mana shularni arabcha ismi bor hammasini masalan buni nomi shunaqa shunaqa deb aytib ketiladi man uni aytmadim bir qiyinchilik mashaqqat bo'lmasligi uchun u narsani aytib o'tirmadim nasib bo'lsa keyingi darslarimizni agar yaxshi o'zlashtirib ketsak keyin arabchalarni ham aytib ketishim mumkin xudo xohlasa hozircha shart emas oddiy holatda siz oddiy holatda qarang bo'ldi lamdan keyin ra kelyaptimi tashvisi bormi bo'ldi lam tashlab ketamiz qoiyda shu mana bir buni qanaqadir qiyinlashtirish shart emas tushunarli shu bilan bugungi idg'omlar degan mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi keyingi darsimizda xudo xohlasa bir yana yangi bo'lim boshlaymiz bugungi testimiz nazariy holatda bo'ladi ya'niki javob qo'ymayman a b sga javob qo'ymayman chunki javob qo'ysam ko'pchilik topib qo'yyapti masalan o'tgan safar ham tez qo'ygan edim hamma topib qo'ydida shuning uchun bu safar nazariy bo'ladi qani o'zlaringiz bir qidirib ko'rasizlar qaranglar ikkita qur'oni karimdan ikkita oyat oldim ikkita so'z desak ham bo'ladi chunki oyatlarni ichidan oldim masalan birinchisida mana birinchisid r harfini ustida bunday cho'pchilar e'tibor bersangiz ikkita an tanvini borku an tanvinni cho'plari qiyshiqroq holatda turibdi ro ro harfida birinchi so'zni silka qilib qo'yganman qarang o'sha ro harfini ustidagi an tanvini cho'plari qiyshiq bir tekis emas qiyshiqroq holatda ikkinchi so'zga qarang enda ikkinchi so'zda vav harfini ustida ya'ni v harfini ustida an tanvini cho'plari bir tekis yozilgan qarang bir tekis holatda yozilgan a tepadagi so'zda esa cho'plar qiyshiqroq holatda yozilgan endi savol cho'plar bir tekis holatda yozilsa nimani bildiradi cho'plari qiyshiqroq yozilsa nimani bildiradi agar masalan biron bir qoidaga ishora qilsa masalan shu qoidaga ishora qiladi deb aytib keting masalan yoki bo'lmasa yo'q hech nimaga ishora qilmaydi bir qandaydir chiroyliroq yozilishi uchun yozilgan desangiz hamham qabul qilamiz savol shu nazariy savol bu safar javoblar yo'q hamma o'zini tushunchasini yozadi tushunarli lekin o'tganmiz ikkalasini ham tushuntirib berganman savolimiz mana shundan iborat savolni javobini videosia yozib qoldirasiz agar iloji bo'lsa qaysi darsda o'tganimizni aytib ketsangiz ham mayli masalan shu darsni shunisini o'tguvdik bu mana shu qoidaga uchadi a tepasidagi bu qoidaga uchadi deb agar hech qanaqa qoidani bildirmasa bu shunchaki bir chiroyliroq bo'lishi uchun bir xato tepda yozilgan deb qo'ysangiz ham u javobni ham qabul qilamiz bugungi savolimiz nazariy savol bo'ldi izlanish uchun javob qo'ymadik keyingi darsimiz ertaga soat oltiyu nol nolda youtube kanalimizga joylanadi eslatib o'tamiz darslarimiz har kuni soat oltiyu nol nolda youtube kanalimizga joylanyapti siz kunning istalgan kunida ko'rsangiz bo'ladi videoni ko'proq insonlarga yetib borish uchun yaqinlaringizga jo'natib qo'yishni unutmang keyingi darslargacha salomat bo'ling